saylov natijalari e'lon etilishidan oldin prezident vladimir putin va bosh vazir dmitriy medvedev единая rossiya partiyasi saylovda g'olib chiqdi deya bayonot tarqatdi kreml so'zchisi dmitriy peskov o'n sakkizinchi sentyabrda o'tgan saylovda saylovchilar aslida prezident vladimir putin uchun ovoz berishdi deb aytdi rasmiylarga ko'ra parlament saylovlari adolatli va oshkora o'tdi muxolifatchilar esa saylovda iqtidordagi edina rossiya partiyasini hokimiyat resurslaridan foydalanganlikda aybladi saylovda qatnashgan muxolifatdagi yabloko va parnas partiyalari dumaga kirish uchun talab etilgan haddaaqal besh foiz ovozni to'play olmadi rossiya dumasining sobiq deputati media ekspert igor yakovenko ozodlikka ikki ming o'n oltinchi yilgi duma saylovi muxolifat partiyalariga qarshi qaratilgan eng jirkan saylovlar qatoridan o'rin olganini aytdi объектом вот этой грязи объектом этих компромата был были и коммунисты rossiya federal telekanallari muxolifat partiyalari jumladan kompartiya yabloko va parnas partiyalariga qarshi maxsus ko'rsatuvlar namoyish etdi bu galki federal telekanallar ko'rsatuvlarida muxolifat vakillariga qarshi jirkanch texnologiyalar keng ko'lamda ishga solindi shu bilan birga saylov beruvchilar soni atayin ko'p etib ko'rsatib hamda ma'muriy resurslarni ishga solish vatandoshlarning ovoz berish istagiga salbiy ta'sir ko'rsatdi dedi ekspert igor yakovenko bugalgi saylovlar qirim oroli rossiya tomonidan aneksiya etilishi ortidan g'arb kiritgan sanksiyalar manzarasida o'tdi quyi parlament saylovlarida jami o'n to'rt partiya va siyosiy harakat ishtirok etdi ular parlamentdagi to'rt yuz ellik o'rin uchun kurash olib bordi markaziy saylov qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra mamlakat bo'ylab to'qson to'rt mingdan ortiq saylov uchastkasi ish olib bordi saylovda bir yuz o'n bir million olti yuz ming rossiya vatandoshi ovoz berish huquqiga ega bo'ldi davlat qudrat ozodlik moskva